26 yaşar marg'ilonlik tadbirkor Abdulaziz 2. jahon urushi haqida kinolar va kompyuter o'yinlari orqali xabardor bo'lganini bildirdi. 2. jahon urushi deganda sirasi o'sha endi kinolarda ko'p ko'rganmiz. Hozir mana kompyuter o'yinlari bor, o'yinlarni ko'p o'ynaganmiz 2. jahon urushi to'g'risida. O'sha sirasi kadrlar sirasi ko'zga ko'rinadi. Ayni paytda Abdulaziz o'z ota-bobolarining 2. jahon urushida qatnashmaganini bildirdi. Ammo bilmadim buni. Opoqimlar tomonimi nima qilishmagan u paytda. Men endi eshitmaganman bu narsani. Bizning qarindoshimiz bormi yo'qmi unaqa urushda hozir bizni qolishmagan shekilli. Bilmadim, eshitmaganman. 18 yashar Buxorolik Muzaffar ismli bilim yurt o'quvchisi 2. jahon urushidan ko'ra 1999 yili 16 fevral kuni O'zbekistonga hujum qilmoqchi bo'lgan terrorchilar haqida yaxshiroq bilar ekan. Yaqinda ogohlik davr talabi degan suhbat bo'ldi. O'sha suhbatda bizni tinchligimizni buzayotganlar haqida gapirishdi, deydi Muzaffar. Urush haqida, Gitler haqida eshitmaganmisiz degan savolimizga Muzaffar ham kinolarda ko'rganmiz degan javobni berdi. Tibbiyot sohasida ilm qilayotgan 25 yashar Sardorbek Rahmonov urush borasida o'z tengdoshlaridan ko'ra ko'proq bilishi ma'lum bo'ldi. Ikkinchi jahon urushi deyilganda ko'z oldimizga nima keladi? Har qalay bu tarixda muhrlanib qolgan. Bu urush hozirki kimlardan so'rasangiz, shu 2. jahon urushini so'rasangiz, hammaligisi Rossiya Federatsiyasida ro'y bergan, bo'lmasa SSRda ro'y bergan deb aytishadi. Lekin buni aslida qaraydigan bo'lsak, 2. jahon urushida bizni O'zbekistonni o'rni juda ham katta rol o'ynaydi. Chunki surishtirib ko'rsangiz, masalan, odamlardan agar so'raydigan bo'lsangiz, yoki odamlar qayerdansan deb sizga savol bersa, shu O'zbekistondanman, Toshkentdanman desa, hammaligisi birinchi ovozda Gorod Xleba deyishadi. Non shahri deyishadi. Shuning uchun bu 2. jahon urushida necha-necha ota-bobolarimiz, necha-necha o'zimizni ham yurtlarimiz qanchasi o'zlarini hayotlarini bag'ishlagan. Shu urushda shu g'olib bo'lish uchun SSR g'olib bo'lish uchun ancha o'zlarini kuchlarini ayashmagan. Shuning uchun 2. jahon urushi deyilganda ko'z oldimizga shu bizni ota-bobolarimiz ko'z oldimizga keladi. Yaqinlaringiz bu urushda qatnashganmi degan savolni Sardorbek Rahmonovga berdik. Qatnashgan. Meni onamni otalarini, bobolari urushga borgan, shu bilan keyin ular urushdan qaytib kelmagan. Lekin ularni familiyalari shahid bo'lganlar xullas. Ularni ism familiyalari shu o'zimizning mustaqillik maydonidagi shahidlar maydonida o'sha kitoblarga aks ettirilgan. Qatnashgan bizda ham qator qarindoshlarimiz, ota-bobolarimiz urushda qatnashgan. Nemis fashistlari ustidan qozonilgan g'alabada o'zbeklarning ham ulushi borligidan Sardorbek Rahmonov g'ururlanishini bildirdi.